Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari, salomatmi, sizlar charchamayapsizlar. Ha, 2 kun bo'lib qoldi video joylamaganimizga. Bugun ham bir talay xabarlar bilan chiqib kelyapman. Menda transfer olamiga deyarli aloqasi yo'q bugungi videoyimizni. Hadayap transferlar bo'laverishi unchalik qiziq emas. Buning ustiga juda ko'p futbolchilarning o'tish o'tmasligi bir so'roq ostida turibdi. O'tayotgan futbolchilar ham bor. Ko'p endi Saudiya Arabistonida futbolchilar jamlanyapti. O'sha Hendersonning Steven Gerrard jamoasiga ittifoqqa o'tishi haqidagi xabarlar chiqdi. U yerda Sadio Mane ham o'ynashi mumkinligini aytishyapti, chunki Thomas Tuchel Sadio haqida unaqa yaxshi fikr bildirmadi. Bu hamma joyda chiqdi, ko'rgan bo'lsangiz. Meni jamoamda unga joy yo'q demadi-yu, lekin shunga yaqinroq gapni gapirdi va Sadio yaqin orada vatandoshlari kabi Senegaldan ham ko'p futbolchilar ketib qolishdi-yu. Saudiya Arabistoni tomon safar uyushtirsa endi ajablanmaymiz. Juda ko'p futbolchilar ketyapti. Bu haqda endi batafsil keyin gapiramiz. Hammani yig'ib olishsin. Oldingi videolarimizda aytilgan edik. Hozir esa kecha bo'lib o'tgan o'yinlar va hodisalarga to'xtalib o'tsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta, birinchi xabar bu Leo Messi, Inter Miami, Sergio Busquets. Sergio Busquets 2 kun oldin Inter Miami'ga o'tganligi haqida rasmiy xabar chiqdi. Oxiri kelishuvlar amalga oshirildi va shuni kutib turishgan ekan shekilli, prezentatsiya, o'sha taqdimot kechasi taqdim etildi, hamma chiqdi, lekin Miami'dagi ob-havo tufayli juda ko'p muxlislar qaytishlariga to'g'ri keldi. Qarangki, yomg'ir yog'di, juda kuchli yomg'ir natijasida o'tkazib bo'lmaydigan darajaga kelib qoldi. 2 soatcha kutishdi. Keyin Messi chiqqandan keyin qolgan muxlislar uni qurshab, boshqacha bir kutib olishdi. Gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Chiroyli David Beckham rosa harakat qilganligi ma'lum bo'ldi. Undan oldin o'zi Messiga oid xabarlar rosa chiqdi. Agar matbuotni diqqat bilan kuzatgan bo'lsangiz, buning barchasini ko'rgansiz. U Miami'da xotirjam bozorchada yurganligini ko'rdik. Ya'ni supermarketda savdo qilib yuribdi. Bir ikkita odam taniyapti. Taniganlar ham rusiy zabon insonlar bo'lishsa kerak. Bemalol yuribdi. Keyin ko'chada o'zi mashina haydayapti va mashina haydash asnosida avariya qilib qo'yishiga ham bir baxya qoldi. Keyin politsiya uni urishovida uyiga olib borib tashlashdi. Kuzatilyapti. Ya'ni Messi xotirjamlik istab kelgan mamlakatida muxlislar tomonidan olingan videolarda namoyon bo'lyapti. Nihoyat mana bu katta kechaga ham chiqib keldi. Zo'r gap-so'z bo'lishi mumkin. Undan oldin Inter Miami St. Louis City yutqazib qo'ydi. St. Louis City o'zining mintaqasida birinchi o'rinda boryapti. Adashmasam 41 ochko jamg'argan 23 ta o'yindan so'ng Inter Miami esa so'nggi o'rinda 15-chi o'rinda boryapti. Leo Messi kelguniga qadar 6 ta uchrashuvda g'alaba nimaligini bilmayapti. Keyingi tur og'ir bo'ladi. Keyingi turda Messi maydonga tushib, bilasizmi, qanaqa bir bosim ostida qoladi. Bu Barselonadagi bosimdan ham kattaroq bosim bo'ladi. Chunki so'nggi o'rinda borayotgan jamoa vakili qutqaradi deb o'ylashyapti. Narigi raqiblar esa xuddi Ronaldo bilan bo'lgan voqeani ko'ryapmiz-da. Biz bor kuchimiz bilan o'ynaymiz. Messi ham ikkita oyog'i bor, bitta boshi bor, u ham bitta odam va biz osonlik bilan g'alaba qozonamiz degan gaplarni aytishyapti. Inter Miami'ning bo'lajak raqibi. Qismatni qadar o'xshasa, Ronaldo ham borib turib chempion bo'la olmadi-yu. Va chempion bo'la olmaganligini to'g'ri tushuntirdi. Luis Garcia o'z intervyusida aytib o'tdi. Biz bilan har bir jamoa 2 barobar kuchliroq o'ynayapti. Ronaldo darajasini hisobga olishyapti. Ronaldo darajasiga zo'r tayyorgarlik ko'rib, boshqalarni ham toptab tashlashyapti. Shuning uchun Nasr ishtirokidagi uchrashuvlarni bir oson o'tyapti deb o'ylamanglar degan. Xuddi shunaqa bo'ladi Inter Miami bo'lib ham bir peshonasiga bir quyosh kulmagan, ko'ksiga shamol tegmagan klubga keldi. David Beckham borligi uchun keldi. Bu jamoada oldinlari boshqa futbolchilar ham o'ynab ketishgan, lekin hechda Miami futbol shahri bo'lmaganligi boisidan natija qayd etmagan. Ko'ramiz. Katta loyihani ustida turibdi. U jamoani chempion qilish uchun yoki boshqa narsalar uchun kelmadi, balki uzoq yillar davomida katta daromad ostida yashashga keldi. Buni hamma bilib turibdi. Siz tarixiy voqeani shohidi bo'lasiz. Kechagi prezentatsiya ramziy ma'noda 2 soatga kech bo'lganligi, yomg'ir to'sqinlik qilganligi
maydondagi natijalarini ham go'yoki ifoda etyapti. Shunaqa. Busquets ham o'ynaydi. Busquetsdan keyin yana bir ikkita futbolchi Alba ham kelishi mumkin. Hozircha Saudi Arabistoni darajasida yig'ib olmayapti. Lekin biz bilamizki, AQShdagi futbol bu show va AQSh killerdan keyin baribir keskin rivojlanadi. Sababi Jahon chempionatiga yaqin qoladi. Jahon chempionati Amerika Qo'shma Shtatlari, Meksika hamda Kanadada o'tishidan xabaringiz bor. Asosiy qismi Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tadi. Shunaqa do'stlar. CONCACAF turniri. CONCACAF oltin turniri. Meksika terma jamoasi finalda Panama ustidan g'alaba qozondi. Ximenes tomonidan 88-chi daqiqada kiritilgan gol klubga, terma jamoaga muvaffaqiyat keltirdi. Meksika o'zi umuman CONCACAF mintaqasining mutlaq lideri. Mutlaq lideri 12-chi marotaba chempion bo'lyapti. Endi har ikki yilda o'tadi, bilasiz, 4 yilda emas. CONCACAF oltin kubogi deb nomlanadi. Shu boisdan ham chempionlik sonlari ham boshqa qit'a chempionatlariga qaraganda ko'proq. Lekin baribir ikkinchi o'rinda bo'layotgan AQSh 7 marotaba g'olibligini qo'lga kiritganini hisobga oladigan bo'lsak, Meksika mutlaq lider, mutlaq lider o'zining rekordlarini yanada yangilashtirib davom etyapti. Meksika terma jamoasi muxlislarini tabriklab qo'yamiz. Va kecha yana bir uchrashuv bo'lib o'tdi, final o'yini bo'lib o'tdi. Bu U19, 19 yoshlilar o'rtasida Yevropa chempionati bo'lib tugadi va unda Italiya terma jamoasi nihoyat g'alaba qozondi, nihoyat muvaffaqiyatga erishdi. Men shu yerda ozgina fikr bildiraman. Italiya futboli haqida oxirgi payt turli tuman mulohazalar yangrayotgan edi. 3 ta klubi finalga chiqdi. Yevrokuboklarda bilasiz, hammasi yutqazdi. Keyin U20 o'rtasida mundial, jahon chempionati biznikilar ham o'ynashdi, bilasiz, Italiya terma jamoasi finalda yutqazdi. Keyin Millatlar Ligasida terma jamoa yarim finalda muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Ispaniya terma jamoasi, bilasiz, finalga chiqib ketdi, u finalga chiqa olmadi. Umuman barcha musobaqalarda qarasak, Italiya haqida iliq fikr bildirsak bo'ladi, finalga chiqyapti. 4 ta musobaqada har qoldi, lekin hammasi yutqazyapti. Negativ tomoni ham bordi. Tasodifmi bu finalga chiqishi? Konferensiyalar ligasida Fiorentina nisbatan West Ham'dan yaxshi o'ynadi, lekin ano 2 finalda raqibi ustun edi. Aniq Roma'ning Sevilla'ga yutqazishi tabiiy qabul qildik. Endi Manchester City'ni gapirmasa ham bo'ladi, Inter ustidan qozongan g'alabasida. Shunaqa gaplar. Italiya yoshlari nima uchun furor ko'taryapti? Masalan, mana bittasi finalga chiqdi. Shu bilan birgalikda U19 musobaqasida, Yevropa chempionatida terma jamoa Fiorentina futbolchisi yagona gol muallifiga aylandi va jamoa Portugaliya ustidan muvaffaqiyatga erishdi. Portugaliyaga guruhda 1-5 hisobda yutqazib qo'ygan edi. Bu qanaqa jahon chempionatini eslasak bo'ladi. 2004 yili, bilasiz, urushdan keyin 50-yinchi yilgi jahon chempionati bilan boshlab olishgan, 38-da tugagan, o'rtada 12 yillik pauza, urush, 2-chi jahon urushi, fashizm va 50-yinchi yil yana boshlangan jahon chempionati bahslari kattalar o'rtasida va unda Braziliya Uruguay yutqazib qo'ygan uyida, mashhur final, bilasiz, Marakanada oldindan yutdik deb o'ylashgan. Keyin 54-yinchi yili GFR, Germaniya Federativ Respublikasi, Germaniya ikkiga bo'lingan payt, endi Germaniya terma jamoasi deb ataveramiz. Ana shu terma jamoa o'sha paytdagi yorqin yulduzlardan tashkil topgan Vengriyaga guruhda yutqazgan. Adashmasam 8-3 hisobida vengerlar g'alaba qozongan, keyin finalda Germaniya muvaffaqiyatga erishgan. Final Germaniyaniki bo'lishni boshlagan. Ya'ni muhim uchrashuvda Real Madrid va shunaqa xarizma bor-ku, finalga chiqib olsa bo'ldi, yutish qiyin degan narsa. Terma jamoalar ichida Germaniyada shu narsa shakllangan va Germaniya o'shandan keyin mashina bo'lishni boshlagan. Italiya terma jamoasi ham Portugaliyaga guruhda 1-5 hisobda yutqazib qo'ydi va finalda 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Va nima uchun, misol, Italiya endi 2-chi marotaba g'alaba qozonyapti-da, bunday o'ylab qoladigan bo'lsak, oldinlari yoshlar o'rtasidagi mundial, yoshlar o'rtasidagi qit'a chempionatlariga etiksimon mamlakat uncha e'tibor qaratmasdi. Sababi boshqa, sababi milliy chempionat kuchli edi. Milliy chempionatga juda ko'p top futbolchilar kelardi. O'zining futbolchilari ham ancha shiddatli bo'lar, lekin oxirgi yillarda Italiyada terma jamoada inqiroz, bilasiz, 1000 Yevropa chempioni bo'lgan bo'lsa ham o'rtada oxirgi marotaba
2006 yılı muvaffaqiyat erişgan bo'lsa ham, bu oraliqda İtalya futbolida, umum futbolida inqiroz kuzatildi. O'sha Juventus bilan bog'liq voqealar, keyinchalik Milan, Juventusning kuchsizlanish oqibati, Inter yakka hokimligi, keyinchalik yana Juventus qaytishi, Juventusning hokimligi va mana hozir Juventusning zaiflashuvi hisobiga 3 yildan beri boshqa chempionlar, boshqa nomlar chempion bo'lyapti. Aniq bir tashxis qo'ya olmaysiz-da. Bunday qarab turib, o'syapti deya olmaysiz, chunki o'sayotganini sababi bor, bir jamoaning inqirozi tufayli bo'lyapti. Lekin o'smayapti deyishga ham asos yo'q. Italiyalik futbolchilar, masalan, APLga yoki boshqa jamoalarga, yaxshi top jamoalarga sekin-sekin ketishni boshlashdi, talab qilishyapti. Italiya futbolchilari so'nggi yillarda emas, o'zim ham eski payt ham o'zining mamlakatdan ketmasdi. Xuddi inglizlar hozir ketmaydi-yu o'zining mamlakatidan. İstemeydi. Harry Kane hareket olmayabdi değil mi? Bitti İngiliz futbolcu çıkan monster hücumçı. Lekin onu ham ketişi juda qiyinlashib ketdi. Şu haqda ham gapirdik o'tgan galgi videoda. Xullas, Angliya Premier Ligasi hozirdagi eng yaxshi chempionat bo'lganligi boisidan u yerdan İngiliz futbolcularını ketişi juda ham qiyin. O'zi eng zo'r joyda turibdi. Butun dunyo gaplashadigan İngiliz tili uning ona tili hisoblanadi. Xo'sh, juda qiyin-da, ularning nuqtai nazaridan kelib chiqadigan bo'lsak, Italiya oldin shunaqa bo'lgan. Ya'ni top futbolchilari boshqa joyga o'tmagan. Roberto Baggio misol uchun Francesco Totti Real'dan yoki top klublardan taklif tushganda ham bormagan. Brescia'da o'ynayman degan yoki Totti Roma'ning zaxirasidan tushsam tushamanki, lekin bormayman Madridning Real klubiga deya olganda, bu ham g'ururdan, ham Italiya chempionatining kuchliligidan ham kelib chiqadi. Bunaqa xulosalar. Ammo keyinchalik italiyalik futbolchilarni chetga chiqishi kamaygani bu g'ururdan ham emas, chempionatning zo'rligidan ham emas, balki umuman italiyalik futbolchilarga hech kimga kerak bo'lmagandan, biror bir norm futbolchi chiqmaganligida. Mana oxirgi yillar chiqyapti, Tonali ketdi, men ko'ryapsiz. Shuningdek, Chiesani hozirda jarohat olib, hali xochsimon payi uzilib ketgandan keyin qaytganda so'ngda mana bu Newcastle yana bir iki klublar Chelsea so'rayotganini ko'ryapmiz, eshityapmiz. Bu nimadan dalolat? Italiya futboli sekin-sekin jahon futboliga qorishyapti va o'syapti. O'smayapti deya olmaymiz. O'sh natijalarga yarasha hozir o'sib ketgan deyishga ham asoslarimiz yo'q, natijalar aytib turibdi. Va bunaqa payti terma jamoa bosh murabbiyi va Italiya futboli murabbiylari asosan yoshlarga e'tibor qaratishadi. Yaqinda İtalya terma jamoasi bosh murabbiyining intervyusi chiqqan edi. U italiyalik yoshlarni tanqid qilgan edi. Italiyada oldinlari yosh yigitlar top tepishardi, o'ynashardi, ko'chalarda ko'rardik. Lekin Covid'dan keyingi davrda men umuman ko'chada biror bir futbolchini ko'rmayapman. Hamma telefon yopishib oldi yoki Italiyadan yaxshi hujumchilar chiqmayapti. Ko'cha futboli yo'q degandek gapirdi. Shuning uchun Argentinadan bir hujumchini olib kelib o'ynatyapti. Argentina kerak bo'lmay qolgan, qoni Italiyaga aralashgan futbolchini olib kelib o'ynatganini aytib o'tgan edik oldingi videolarda. Shundan keyin italiyalik yoshlar porlab chiqishni boshladi-da, baribir misol uchun finalda yutqazgan bo'lsa, finalgacha chiqdi va hozir mana Yevropa chempioni bo'lyapti. Demakki, bo'shliqni yoshlar to'ldiryapti. Yoshlar o'rtasidagi musobaqalarga top terma jamoalar, futbol rivojlangan mamlakatlar e'tibor qaratmaydi deymiz-u, lekin kerak bo'lib qolsa e'tibor qaratadi. Bu endi bizga ham bog'liq masala, biz juda qattiq e'tibor qaratamiz. Yoshlar nimanidir qo'lga kiritadigan bo'lsa, ularni mukofotlaymiz, kelganda ardoqlaymiz, keyin kattalarga o'shalar qo'shilib ketsin deb turib, ularning o'yinini kuzatamiz. Mana yaqinda o'tkazilgan jahon chempionatidan keyin Abduqodir Husanov Lanskga ketishi haqidagi xabarlar chiqdi. Shu jahon chempionati bo'lmaganida Abduqodirni Fransiya chempionatining yetakchilaridan biri ko'rmasdi. Hozir Lansdan 4 ta futbolchi ketdi menimcha va Abduqodirga joy bo'shatilyapti. Abduqodir viza ishlarini tugatib, sekin yo'lga tushayotganligi haqidagi xabarlarni o'qigan edik. Atlet futbolchi, kurashadigan futbolchi. Endi bir o'zaro gapdi, yaqinda aytib keta qolaman. Hali jurnalist xalqadan yashirib bo'lmaydi. Hamma gapni aytmayman-u. Çünkü bu intervyu meselesi o zara alıcı uski kruh değil adı. Ana şunda Celal'de Maşarif bilen bir joyda oturup kaldık. Bu resimlerden koydum. Instagram sahibimde Cemal'de Babacanov var idi.
sport telekanali rahbari Zohid Karimov bor edi va Davron Fayziyev. To'rtalamiz o'tirganimizda Jaloliddin ham o'sha davrga kelib qoldi va ozgina suhbatlashganimizda mayli endi Cristiano Ronaldo bilan bo'lgan voqealarni u intervyuda ham aytib o'tdi. Feruzbek intervyu oldi-yu, borib turib, uyiga borib. Hani shundagi gaplari aksari, lekin yana qo'shimchalar qildi. Cristiano'ning holati va uning hattoki mashg'ulotlarni vaqtini ham o'zgartirib yuborganini aytib o'tdi va davomida terma jamoamiz haqida do'stlarimizdan biri negativ fikr bildirdi. Endi qiyin katanes hech narsa qila olmasa kerak deganda Jaloliddin endi o'zi haqiqatni gapirishi bilan mashhur-ku. Yo'q dedi. Biz o'sha Odil akalar qayd etgan natijani qayd etib, shov-shuv ko'tarib kelmoqchimiz dedi. Qo'rqadigan joyimiz yo'q deb turib, Abduqodir Husanov haqida gapirdi. O'sha kafada uni terma jamoaga olishdi-ku, terma jamoaga olinganda mashg'ulotlarda o'ynayotgan paytda 70% ortda qoldirdim uni dedi. Va o'tib ketib bemalol endi boricha yugurmaganda bemalol to'pga borayotgan paytim 2 metr orqada edi, qayerdandir yetib kelib to'pni oldi dedi. Hamma kulishdik, bosha qildik deyildi. Keyin ertasiga Oston O'runovni xuddi shunaqa dog'da qoldirdi dedi. Va Shomurodov kelgandan keyin ham Shomurodov bilan xuddi shunaqa to'qnashuv bo'ldi. Ana shu to'qnashuvda muvaffaqiyatga erishdi dedi. Va bu kana zo'r ekan dedi. Rosa maqta dedim. Men mashg'ulotlarda bilinadi-yu. Va zo'r gap gapirdi. Menga juda ham yoqqanligi, baribir lider futbolchilarda shunaqa maslahatlar bo'lishi kerak. Terma jamoani ichkariga kirib borsak bo'ladi-da muhitiga. Shu gaplardan kelib. Endi uyatchan yosh futbolchi hozirgi kunda misol uchun katta futbolchilarning ichida o'zidan o'zi o'zbek bolasi haligi liderligini ko'rsatishi mumkin o'yin tomonlama, lekin xarakterini ko'rsata olmaydi-da, baqir chaqir qila olmaydi. Bizda o'zi xarakteri unaqa bo'lmasa, qilmaydi. Men unga aytdim dedi, sen baqirib o'yna dedi va liderlikni qo'lingga ol dedi. Chunki haqiqatan ham o'sha Anzur Ismoilovdan keyingi eng yaxshi himoyachi bo'lishga da'vogar dedi. Shuning uchun sen qo'lga ol dedi. Osiyo chempionatigacha o'sishing kerak va terma jamoaning asosiy futbolchisiga aylanishing kerak degandek maslahat bergan. Xursand bo'lib ketdim eshitib. Demoqchimanki, hammasi joyida. Va o'sha Abduqodir Husanov, misol uchun, Nodirbek aytib o'tdi, Nodirxo'ja biz bilan suhbatda juda ko'p ishlar qilingan bo'lsa ham, shu mundial bo'lmaganda, yoshlar o'rtasidagi jahon chempionati bo'lmaganda qolib ketardi. Bizning futbol plusda o'ziga yarasha tortishuvimiz bor. Jahon chempionatlari yoshlar o'rtasida kerak emas. U festival bo'lib qolgan. Oldindagi futbolchini tanishtiruv bo'lmaydi degan gapni aytishardi. Yo'q, mana futbol rivojlangan mamlakatlar uchun kerak emas, lekin bizga o'xshagan endi-endi rivojlanayotgan jahon transfer bozoriga sekin Shomurodov orqali, Jaloliddin Masharipov orqali kirib borayotgan mamlakatlar uchun juda ham zarurligi Abduqodir Husanov transferda ko'rinyapti. Va Italiya ham shu yo'ldan borayotganligini aytayapman, nima uchun gapni bu tomonga aylantirib yubordim, bir-biriga bog'lamoqchi bo'ldim. Shuning uchun tabriklaymiz Abduqodir Husanovni mana shunday terma jamoadoshlari ham e'tirof etayotganidan. Yaqinda AQShda terma jamoamiz ikkita o'yin o'tkazib keladi. Unda yo'q bo'lsa kerak, chunki 23 yoshlilar tarkibiga jalb etilgan Abduqodir Husanov. Mayli, buni endi o'zlari hal qilib olishadi. Italiya futboli esa yoshlari bilan sekin-sekin uyg'onayotgani odamni xursand qilmoqda. Shunaqa Meksikani g'alabasini aytdik, buni g'alabasini aytdik. Shuningdek, transfer olamida bir ikkita voqealar bor va Kylian Mbappe hozir misol uchun ketish ketmasligi so'roq ostida turgan bir paytda PSG PSV'dan Siemens'ni sotib oldi. Yana sotib oldi. O'zi sotgan edi, yana qaytarib sotib oldi va uning transfer shartnomasida qiziq bandi bor. Agarda Neymar yoki Kylian Mbappe'dan biri ketmasa jamoadan, Xavi Siemens boshqa jamoaga ijaraga o'tadi. Chunki asosiy tarkibga jalb etilmaydi, uning o'ynaydigan vaqti kam bo'ladi. Shuni kelishib olgan. Ko'p ehtimol ikkinchigacha yo Neymar yoki Kylian Mbappe'ning transferini eshitsak kerak har holda. Mbappe'niki boshqa masala bilan cho'zilib turibdi, bilasiz, Real hamda PSG o'rtasida futbolchi ham bor bu yerda, uchburchak, Bermuda uchburchagi. Neymarni esa talab qilayotgan jamoalar qoniqtirmayapti chog'i va Neymar bir yil o'ynab ham
ketishi mumkin. Bunaqa bir e'tiroz bildirmayapti va u Luis Enrique bilan bir paytlari eng yaxshi mavsumini o'tkazgan. Shu boisdan ham yana bir takrorlash niyatida. Masalan, Luis Enrikeni ko'zi bilan qaraganimizda Neymar ketmagani ma'qul. Kylian Mbappe ketsa osonroq quradi deb o'ylayman. Chunki Mbappe endi hozir PSG uchun ortiqcha a'zoga aylanyapti. Ortiqcha endi o'zining inorodniy tela deydi-ku, o'zining a'zosi emas. Masalan, qo'limizni biz masalan 3 kilo chiqargan bo'lsa, har kuni ko'tarib yuramiz, og'ir emas. Lekin 3 kilo go'shtni bir 3 kilometr ko'taraylik, qo'limiz charchab ketadi. Chunki o'zimizniki emas-da, o'zimizning a'zoyimiz bizga og'ir bo'lmaydi. Lekin u o'zimizniki bo'lishlikni tashlasa boshqa a'zoga aylansa, tashqaridan kelgan a'zo bo'lsa, u bizni charchatadi. Shuningdek, klublarda ham shunaqa bor. U o'ziniki deb qabul qilish kerak. Agar o'ziniki bo'lmasa, tashqaridan kelgan futbolchiga aylansa, tamom, Kylian Mbappe o'sha tashqaridagi 3 kilo go'shtga aylanyapti. Shu boisdan ham mana shu Xavi Simmonsning transferi orqali Kylian Mbappe hamda Neymar transferiga ham oydinlik kiritilishi mumkin. Shuningdek Manchester United onani nihoyat sotib oldi, onani keldi va jamoa endi hujumchidagi bir futbolchi olish kerak. Hozir hujumchilar varianti ko'p. Masalan, Harry Kane bor. Birinchi navbatda aytildi, gapirildi, lekin Harry Kane'ni ololmasa kerak jamoa. Chunki u Bavariya bilan ko'proq gaplashyapti va Bavariya ketishni istayapti va Levi ham, jamoa prezidenti ham u Angliya Premier Ligasidan tashqariga ketsa rozilik bildiradi-da, uni aytib o'tgan. Buning ustiga Tottenhamning azaliy raqiblaridan biriga, chempionlik uchun kurashadigan klubga ketishi juda qimmat bo'lib ketadi. Bu juda qimmat transfer bo'ladi. 30 dan oshgan futbolchiga bunaqa pul to'lash 120 lar bo'lib ketishi mumkin-da. To'lash alam qiladi Manchester Unitedga. Ikkinchi variant sifatida Asim Hen ko'rilayotgan edi, lekin Asim Hen ham yaxshigina narxda turibdi, uni ham katta pulga sotmoqchi. Napoli buning ustiga PSG bilan savdolashiladigan bo'lsa, PSG butikni narxini qo'yadi, bozorga borib turib Manchester Unitedga qiyin bo'lib qolishi mumkin. Shuningdek, jamoa oxiri Hoylundga to'xtaldi. Asim Hen, Kolomuani ham bor edi. Kolomuani yomon variant emas, Kolomuani yaxshi mavsum o'tkazdi, Asim Henchalik bo'lmasa-da. Hoylund sirliroq, Hoylund bo'ladi, bir narsani ololmaysiz, lekin bir nusxasini sotib olasiz-ku. Ana shunday nusxa va o'ynab ketish, o'ynab ketmaslik. Yosh to'g'ri, 20 yosh. Lekin hali ishonchli emas-da, hali sinalmagan. Asim Hen nisbatan ma'lum, u bitta mavsumni yondirib tashladi, ikkita mavsumni yaxshi o'ynayapti va uning hujumchilik konditsiyalarini bilamiz. Kolomuani ham bildik jahon chempionatida o'ynadi, normal yaxshi futbolchi. Harry Kane'ni gapirmasa ham bo'ladi, ammo Hoylund sirliroq futbolchi, shuning uchun ana shu sirli futbolchi kuni qolyapti, kech qolganligi sababli. Shunda ham 85 million so'rayapti Atalanta, qarang. Bilyapti-da Manchester United olishi mumkinligidan kelib chiqmoqda. Xullas shu, endi boshqa transferlar haqida yana gaplasharmiz. O'zi boshqa video tayyorlamoqchi edim. Mana shu xabarlar to'planganligi uchun bitta videoga sig'adigan ma'lumotlar deb ko'rdim. Futbol tarixidagi haligi futbolni o'zgartirib yuborgan saviflarni o'nligini tuzib chiqdim. Tuzib chiqdim. 10 ta saif turibdi. Ular haqida o'tirib batafsil ma'lumotlarni yaxshilab jamlab, xudo xolasi ertaga video qilaman. Va'da berib yubormay, keyin yozaverasizlar. Qani, bir ikkitasi qolib ketgan-ku shunaqa. Lekin tayyor. Hozir mana shu videoning ostiga siz uchun eng zo'r saviflar qaysi saviflar bo'lgan? Masalan, futbolni o'zgartirib yuboradigan darajadagi saviflarni yozing. Ana shu saviflarni save boshqacha saveimizga saqlab qo'yamiz-da. O'zimni ham qaysidir yodimdan chiqqan qaytarish bo'lgan bo'lsa, darvozabonlar masalasida o'shani qo'shib qo'yaman. Lekin hozircha 10 ta saveim tayyor. Like bosing, esdan chiqarmang. Ko'rishguncha salomat bo'ling.